Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Bizni YouTube tarmog'ida kuzatib turgan aziz kuzatuvchilar, Darvoza olamining aziz muxlislari, kanalda yangi bo'lsangiz, albatta подписаться tugmasini bosib qo'ying. Xudo xolasa eng sifatli darvozalar, Xudo xolasa Darvoza olamida ishlarni tez va sifatli qilib bitirib beramiz. Xudo xolasa navbatdagi darvozamiz Dubay штамповка darvozamiz. Xudo xolasa o'ta необычный usulda ishlab chiqarilgan. Bu ham, Xudo xolasa, kimga shunaqa variantdagi darvozalar kerak bo'ladigan bo'lsa, pastdagi 0151 raqamlariga aloqaga chiqaverasizlar. Darvozamizda bir qator ishlatilgan materiallar, Xudo xolasa qanaqa ishlar qilingani haqida bir ma'lumot berib o'tamiz. Darvozamiz eni 330, balandligi 380 bo'lgan darvozamiz. Balandligi 380. Xo'p. Yondorlari 8.8, 1.5 стенка, taglari 8lik швеллер. Qovurg'a profillari 6 ga 4. 1.3 стенка da bo'lgan, listlari 1.3 стенка da bo'lgan и o'ziga yarashgan holatda 3 ga 2 dan ustiga нержавейка qoplab, qo'l qilib berganmiz. 90 santimetrlik darvozani o'ziga juda mos tushgan. Xudo xolasa kimga shunaqangi variantdagi darvozalar kerak bo'ladigan bo'lsa, pastdagi raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar. Darvozamizni краска lari, Xudo xolasa, баночный devo краска da матовый holatda qilib chiqarib berganmiz. Нержавейка lari глянцевый, kumush rangli нержавейка ishlatilgan. Нержавейка ning turi ko'p, kim kim qanaqa xohlasa, o'shani bitirib beraveramiz. Listlarimizni keyin vibraga bosib berganmiz. Xudo xolasa darvozani шум ini ancha yo'qotadi и listni baquvvatli darajasini ham oshiradi bu. Xudo xolasa buni 1 kvadrat narxi, hop, 650 ming so'mdan boshlanadi и 800 ming so'mgacha chiqadi. Kimga xuddi shunaqa variantda qilish kerak bo'lsa, mana shu darvoza ertaga Qo'qonga borib o'rnaydi. Qo'qonda Buvayda. Qo'qonda Buvayda tumani, Yangi Qo'rg'on qishlog'iga borib o'rnaydi. Kimga shunaqangi variantdagi darvozalar qiziq bo'ladigan bo'lsa, kommentariyada o'z fikrlaringni qoldirasizlar. Bizda darvozalar turi ko'p, har qanday darvozalar bor. 200 dan ortiq kataloglar bor. Telegram yoki WhatsApp orqali aloqaga chiqsalaring, kataloglar tashlab beriladi, как положено. Kimdadir qanaqadir qiziqarli savollar bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar bemalol. Ishlaringni tez va sifatli qilib, конкретный qilib bitirib beramiz. Sog' bo'linglar, Xudo xolasa, ishimiz yoqsa, kommentariyada o'z fikrlaringni qoldirib ketinglar. Biz birov bilan ishlamaymiz, faqat o'zimiz ishlab chiqaruvchi o'zimizni sex. Kimgadir ma'qul keladigan bo'lsa ishlarimiz, Xudo xolasa aloqaga chiqaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Pastdagi raqamga aloqaga chiqaverasizlar. Sexdan прямой chiqib boradi bizniki, o'zimizni ish, o'zimiz usta, o'zimiz краска qilamiz, materiallarni olib chiqamiz, sotib olib и ishingizni tez, sifatli qilib bitirib beramiz. Sexdan, как положено, birinchi qo'l. Doim arzon olasiz. Rahmat hammaga, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ishlarni tez va sifatli qilib bitirib beramiz. Moviy dengiz sohilida otel. Yonimda malla soch madmuazel. Jazirama yoz fasli, iyul. Qo'llarida bir dona atirgul. Tungi kafe va jonli musiqa. Har bir hazil, har bir daqiqa. Yodimda har bir so'z, har bir nigoh. Biz sen bilan tanishgan oromgoh. Bor yo'g'i 12 kun atiga. Bundan ortiq bo'lolmasmiz birga. Sevgim armon endi bir umrga.